Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilari. Bugun siz bilan birgalikda bosh qisilib qolsa nima qilish kerakligi va uni qanday qaytib o'z holatiga keltirish kerakligi va havoni qanday chiqarish kerakligi haqida qisqacha video obzor qilib o'tamiz. Bu videomizni oxirigacha ko'ring va shunday holatlarda nima qilish kerakligi haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'ling. Boshlang'ich filtr bochkamiz qanday qisilib qolish haqida aytishdan oldin sizga qisqacha qilib teskari osmos tizimi qanday prinsip orqali ishlash haqida qisqacha aytib o'tamiz. Ya'ni filtrimizda birinchi kichkina nasosimiz turibdi. Ya'ni xom suv kelayotgan paytda boshqadan mana shu nasosimiz tortib beradi va keyingi boshlang'ich 3 ta filtrimizga o'tadi. Birinchi bochkamizdagi filtrimiz bu kvarts qumi, ikkinchi bochkamizda ko'mir turibdi, uchinchi bochkamizda esa katsianit. Va keyingi bosqichlarda, ya'ni 4-chi bosqichda kartridj turgan bo'ladi. Kartridjga suvni haydaydi-da, bu 5 millimikronda suvimizni tozalab beradi va keyingi bosqich membrana bo'ladi. Membranadagi esa katta nasosimiz 11 bosim bilan suvni haydab beradi. Agarda liniyada suv qolmay qolgan bo'lsa, nasosimiz ishlashni davom etadi va o'z-o'zidan suv nimasi havoni tortishni boshlaydi va birinchi turgan bochkamiz, ya'ni katsianit qisilishni boshlaydi. Bochkamiz qisilib qolishini ikkita asosiy sabab bor. Birinchi sababi bu xom suv yig'adigan bakimizda suv qolmay qolgan bo'lsa, yoki ikkinchi sabab bor, ya'ni backwash usul orqali, ya'ni o'zini qayta yuvish orqali filtrimizda mana bu klapanlarimiz xato turgan bo'lsa va shu holatda mana bu bochkamizda suv yetib kelmaydi va suv yetib kelmasligi oqibatida katta nasosimiz avtomatik o'z-o'zidan mana bochkamizni qisishni boshlaydi. Endi bu holatlarda nima qilish kerakligi va qanday qilib to'g'ri yo'lni tanlash kerakligi va sistemadan nimalardan foydalanish kerakligi haqida qisqacha tushuntirib berib o'taman. Demak, bunday holatlarda 5 ta ish qilinadi. Ya'ni birinchi asosiy qilinadigan holat, agarda sizda shunaqa holat kuzatilsa, tezlik bilan stop holatiga o'tiladi va sistemamiz to'liq o'chiriladi va undan keyin esa mana bu tugmachalarimizni stop holatiga keltiramiz va shundagina sistemamiz to'liq ishlashdan to'xtaydi va keyingi qiladigan ikkinchi ishimiz esa boshlang'ich filtrimizdagi klapanlarni filtr holatiga o'tkazamiz. Barchasi filtr holatiga turgan bo'lishi kerak. Oxirgi filtrimiz esa servis holatiga turgan bo'ladi. Demak, siz bilan tezkor stop holatini bosib o'tdik hamda boshlang'ich filtrlarimizning barcha klapanlarini filtr va servis holatiga o'tkazdik. Undan keyin 3-chi qiladigan ishimiz xom suv to'playdigan bak bochkamizni tekshirib ko'ramiz. Agarda suv qolmagan bo'lsa, 3-chi qiladigan ishimiz suvni to'ldiramiz. Suvni to'ldirib bo'lganimizdan keyin qiladigan ishimiz tezkor stop holatini qaytib o'z holatiga o'tkazamiz. Qaytib o'z holatiga o'tkazganimizdan keyin kichik nasosimizni ruchnoy rejimga, ya'ni manual deb yozilgan bo'ladi, manual ruchnoy rejimiga o'tkazamiz. Shundan keyingina bochkamizga xom suv kirishni boshlaydi va bochkamizni suv bilan to'ldiradi. Bu holat 2-3 daqiqa davom etgandan so'ng esa 4-chi qiladigan ishimiz bor. Ya'ni bochkamizdagi servis holatidan o'z-o'zini yuvish, ya'ni back wash holatiga o'tkazamiz. Backwash holatida ham filtrimiz 3 daqiqa ichida o'z-o'zini yuvishni boshlaydi va bochkamizda qolib ketgan vozduq, ya'ni havo hamda bochkamizda qolgan boshqa narsalar axlatga chiqib ketishni boshlaydi va bochkamiz o'z holatiga qaytadi. Keyin tekshirishni boshlaymiz. Qaytib mana bu manometr bosimimiz ko'tarilishni boshlagandan keyin to'liq havo chiqib ketgan hisoblanadi hamda filtrimizni qaytib ishlatishni boshlaymiz. Ruchnoy rejimda bu holatni bajaramiz. Ya'ni birinchi bajariladigan ishimiz klapanni ruchnoy holatga yoqamiz. Undan keyin esa katta bosimli nasosimizni yoqamiz. Bu holatni yoqganimizdan keyin esa kuzatamiz. Ya'ni agarda mana bu bosimimiz ko'tarilib, filtrimiz ishlab ketgandan keyin standart bo'yicha ishlashni davom etsa, bu tugmachalarimizni avto holatiga o'tkazishimiz mumkin. Atom Fortuna korxonasi 2016 yildan beri faoliyat yurityapti. Biz bugungi kunga qadar o'zimizni mijozlarimizga 100 dan ortiq katta loyihalarni amalga oshirib kelyapmiz.
va bugun kunga kelib biz 250 litrdan boshlab soatiga 50 tonagacha bo'lgan suvni filtrlovchi uskunalarni ishlab chiqaryapmiz. Agarda sizga sifatli hamda yaxshi hamyonbob narxdagi filtrlar kerak bo'lsa, unda Atlant Fortuna kompaniyasiga murojaat qilishingiz mumkin. Atlant Fortuna, biz bilan doim oldindasiz.